Assalomu alaykum. Qanday yaxshimi? Men bugun sizlarga ekranda ko'rganingizdek o'xshash qachuv mashinasining qattiq qachuydigan sopuni bo'lmasimi biz uyimizda yani tabiiy narsalardan qachuv mashinasi sopun yasashni deb demoqchi. To'g'ri bu qachuv mashinasining qimmat, birinchidan zaharli, ikkinchidan qimmat. Nimada yasaydi biz buni bilmaymiz-ku. Biz uyda yasamoqchi bo'lsak, bir qachimizning ichiga bir tomoq qo'shiqqa yoki ikki tomoq qo'shiq ojiqlik qarta, tuz, soda, hammasi o'xshash miqdorda to'kib, uning ustiga limon yog'i deb bir yog' bor. Limon yog'idan to'kimiz, 10-15 timitim tamlasak bo'ldi. Toza aralashtiramiz. Aralashtirib bo'lgandan keyin biz oq achchiq suv, beyaz sirka. Shundan azroq to'kib uni aralashtirib toza aralashtirib bo'lgandan keyin bizning silikon ishlasangni qulayroq bo'ldi chiqarish uchun silikon muzlatadigan bir bog'i yoki qiliplar bor, yumaloq kichik teshiklar bor. Silikon qiliplar. Shularning ichiga bir qo'shiqdan to'ldirib liqliq muz to'ldirib muzlatimiz yaskillar. Shuning holati takshi holati deb quritib bir soat yoki yarim soat quritib olgandan keyin Muşundan bir tar elib bizning qachish mashinamizning shu tabletni qo'ydigan yerimizga, sopun qo'ydigan yerimizga qo'yib, paratgacha qo'ydigan yerimizga aqochni azroq to'kib etib, mashinamizni mang'uzi versak, ya'ni uzanlama ishonmaysizlar, qachilarning haqiqatan bek baqiraydi, ham tabiiy, zaharsiz. Shuni sinab baqsanglar bo'ldi. Qachish mashinasining sopuni bo'lmasimi, biz ya'ni tabiiy holatda qachish mashinasini chaldira olamiz, ya'ni qo'lini olamiz, ishlata olamiz.